Zo'r duo bor. Ya'ni u duoni qilib orqasidan nima so'rasangiz qaytarilmaydi. Xudo taolo shunday beradigan duo borda. Bundan 2 yil oldin haj mavsumida Makka mukarramada Shayx Alijon qori aka ustozni suhbatida bo'lib qoldik. Shunda ustoz o'rgatgandilarda. Shu O'zbekiston hojilari bilan bo'lgan suhbatda Allohumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antalloh la ilaha illa ant al-ahadus samad allazi lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bu duo ismi azam duosi deyiladi. Bu duoni qilib orqasidan Xudo taologa nima hojatingiz bo'lsa duo qilib so'rasangiz qaytarilmas ekan. Shunda ustoz o'rgatgandi. Alhamdulillah bu duodan keyingi so'ragan narsalarimiz ham qaytarilmadi. Alhamdulillah Xudo taolo berdi.